Uka, sen blogermiding? Man blogerman edi. Vegasni bitta reklama qilib bermaysanmi? Mardimi? Mana shu yerda. Akam, man toshkentlikman, jalla. Ya. Vegas karaokelarga kalyana kelaverasiz. Ichgan ko'raman, jigar, hozir ichgan. Jigar, bu yerda kalyanlar 500 so'mdan. Ichida karaokesi joylaridan, choylari bilan deydi. Xo'p deb qo'yaverasiz, jigar. Bunaqasi faqat siz bilan bizga yarashadi, jigar. Bu yog'i Toshkent, jalla. Jigar, mana bu yog'imiz, mana romantik joylarimiz bor. Kelib turib, meni kalyanni aytib qo'yib, chekib qo'yib, mana kelib turib, televizorni ko'rib qo'yib o'tiraveramiz, jigar. Bu yerga faqat makkalar bilan kirasiz. Jigarlar bilan отдельный xonamiz bor, jigar. Xo'p deb qo'yaverasiz, jigar. Mambo. Chaba. Jigar, bu yerda mana haligi betida megabayt yo'q bolalar bo'ladi, do'stlar, jigarlar. Ashlar bilan kelib turib, kengiri jinnilik qilinaveradi. Bu yog'i mana. Doggy style. Jigar, mana bu yerda haligi понтовочный bolalar bo'ladi-yu. Ayni rasmga tushib qo'yib, bunday qilib qolgan bolalar bo'ladi-yu. Ana rasmga tushib, Instagramda gullatib qo'yaveramiz sekin. Jigar, manzillarni hozir aytaman, ketib qolmang, jigar. Jigar, adreslarimiz: Qurmanjon Datqa 282/2. Kelaverasiz, jigar, bemalol. Toshkentlikmiz.